My Dental klinikada sizlarga ajoyib imkoniyat bor. Eshiting. Bu klinikamizda nafaqaxo'rlar, imkoniyati cheklangan va studentlarga 25% скидка qilib berishyapti. Qolgan istalgan bemorlar bizni nomimizdan keladigan bo'lsangiz, 10% chegirma bor. Bundan tashqari 250 dollar turgan implantga 150 dollar скидка qilib qo'yishdi. My Dental klinikamizning manzili Telegram lokatsiyada to'lig'icha adres va telefonlari bilan qo'yib ketilgan. Bu klinikani to'lovlarida eng katta imkoniyatlaridan biri Alif nasiya va Uzum nasiyalarida ham siz chegirmada bo'lib to'lashingiz mumkin. Klinikadagi hamma narxlar описание da yozib o'tilgan. Qolaversa, bu yerda to'rtta tajribali stomatolog doktorlar ishlaydi. Eng katta tajribasi borlardan 15 yillik tajribaga ega Ahadxo'ja aka. Bu yerda hozir, aka, sizga aytmasdan скидка lar qilib tashladim. Ertaga kimlardir kelsa, bunaqa скидка lar yoki narx navo o'zgarib qolmaydimi? Yo'q, albatta o'zgarmaydi. My Dental klinikasida bemalol tashrif buyursanglar bo'ladi. Bizning xizmat 24:7 ish faoliyatini olib boradi. Qulay paytda kelishinglar mumkin. 24:7 deyapsiz, kechqurun kelganda narx navolar o'zgarib qolmaydimi, aka? Yo'q, bu narsadan narxlar o'zgarmaydi. Salomat bo'lasizlar, hammani My Dental klinikasida kutib qolamiz.